bir kunda 10 ming dona xomg'ish chiqarayotgan stanok sotiladi. Ya'ni loyg'ish chiqarayotgan stanok sotiladi. Bizning kuzatib borayotgan YouTube tomoshabinlari, ushbu videoroliklarimizni o'tkazmay oxirsiga qadar kuzatib boringizlar. Albatta bu biznes qilaman degan akalarimiz, ukalarimiz uchun juda foydali videoroliklarimiz. Jigarlarimiz bu stanok O'zbekistondan ketdi. Bir kunda 10 ming dona loyg'ish chiqarsa bo'ladi. Ya'ni xomg'ish chiqarsa bo'ladi jigarlarimiz. Kimki videomizni kuzatib turgan bo'lsa, bu yerda variantlar juda katta aziz-ko'klarimiz. Albatta video davomida hammasini tushuntirib ketamiz. Bu yerda jigarlarimiz 3 fazli tuk chiqarsa ham bo'ladi bu narsa bilan. Ya'ni suv chiqarsa ham bo'ladi. Albatta video davomida hammasini sizga tushuntirib ketamiz. Mana lenta video davomida ko'rinmaydi. Albatta lentani tushuntirib ketay. Bu lentani nima qilishligini albatta lekin voyda taylaysizlar ekan, turamay nimaga tushadi? Dilgoh taylaydi. Kuchga yordam bo'ladi-da. Uzoqroqda bo'lsa ham loyingiz, yerga taylaysiz, aynaltirib, o'pib, dilgohingiz taylayveradi. Uzoqroqda bo'lsa ham bu yordam kuchida. Albatta reklama uchun o'zimning shaxsiy telefon nomerim, kimdir biznesini oldiga yurgizaman desa, kimdir texnikalarni YouTube'ga chiqarmoqchi bo'lsa, marhamat murojaat uchun telefon nomer 902 12 42 42 telefon nomerida WhatsApp, email pervozim bo'lingan shaxsiy o'zimning telefon nomerim. Bemalol reklamalaringiz bo'lsa, telefonga bog'lanishlaringiz mumkin. Audio Jungle. Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan YouTube kuzatuvchilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlar har doimgidek Qizlobod TV kanalimizni tomosha qilmoqdasizlar. Jigarlarimiz yana bugun mana bir video murojaat bilan keldik. Bir akamiz O'zbekistondan xomg'ish chiqarayotgan stanok okibda aziz obunachilarimiz. Albatta bu stanok haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsalaringiz, xomg'ish chiqarayotgan stanok deb YouTube yozsangiz, to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz. Yana bir kunda 10 ming dona qadar loyg'ish chiqarsa bo'ladi aziz ko'klarimiz, opa-singillarimiz. Azlobodda va bugun sen qayerda degan aka-ukalarimiz uchun mana bugun men Noxoy Qabidan Dixay Mehrohat mahallasiga keldim. Bir do'stimiz shu stanok okibda O'zbekistondan loyg'ish chiqarayotgan. Albatta hozir biz sizlarga to'liq ma'lumot beramiz aziz ko'klarimiz. Keng qan do'stim. Assalomu alaykum do'stim. Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Ismingiz nima do'stim? Qodirali. Qodirali do'stimiz o'zim xotiniga 93-yil ekan, o'zim ham 93-yil jigarlarimiz. Albatta ko'p parpichikalarimiz nechinchiligimiz bilmasa, o'zim 93-yilim, do'stimiz ham 93-yil ekan. Bir yaxshi niyatda O'zbekistondan stanok olib kelgan ekan jigarlarimiz, biznes mo'ydaroqchani biznes qilsam deb. Albatta hozir nima sababdan sotyapti? Hammasiga to'liq ma'lumot beramiz jigarlarimiz. Albatta bu do'stimiz shu stanogini sotmoqchi ekan. Do'stim, bir o'zingizni tanishtirib o'tib ketsangiz va Qizlobod TVning ashaddiy obunachilari. Assalomu alaykum Qizlobod TVning ashaddiy muxlislari, obunachilari, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Mana bir oz maydaroq stanok olib kelgan edik. Mana sal ligrovkasiga uncha yaxshi tushunmayapmiz. Rossiyaga ketadigan bo'ldik. Shuni sotuvga qo'ymoqchimiz. Mana sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana bo'lmasa nima deymiz? Shu apgan aparatingizni xalqqa bir ko'rsataylik. Olmoqchi bo'lgan aka-ukalarimiz bo'lsa, mana marhamat ko'rsin. Mana bizni kuzatib borayotgan YouTube kuzatuvchilari, o'zlaringiz ko'rib borayotganlaringizda, mana shu stanokni O'zbekistondan okibdi. Mana motor 18 ot kuchiga ega ekan aziz obunachilarimiz. Kimki videomizni kuzatib turgan bo'lsa, yana bu sarilka edi ekan. 1 soatga 1 litr sarilka edi ekan bu stanok. Jigarlarimiz bu stanok haqida mana do'stimiz hozir sizga to'liq ma'lumot beradi. Yana bir kunda 10 ming dona loyg'ish chiqarib bo'ladimi, bo'lmaydimi? Shu inson hozir sizga qiltini qilib tushuntiradi. Ya'ni bu stanok haqida nima kamchiligi bor, nimaga sotyapti, hammasini tushuntirib o'tib ketadi. Mana bu stanogimiz, bunisi motor. Motor 1 soatda 1 litr rasxod qiladi. Bunisi reduktor. Bu aynaltirib beradi. Bu namlangan to'proqda bunga taylaysiz. Bu aynaltirib do'lga taylaydi. Keyin bu yoqdan g'isht chiqib keladi. Bu yerdan suv keladi. Suv kelib g'ishtni silliqroq chiqaradi. Mana ostidan ham keladi. Mana ustidan keladi. Bu g'isht chiqadi, bu yerdan kelaveradi. Buni kesib, bu yoqqa qarab surasiz. Buni bunday bu yoqqa surilgandan keyin bu aravasini bu yoqdan ushlab turadi. Arava mana. Ha. Nimalari bor mana.
ushlab turasiz, g'ishtni surib aravaga o'tkazasiz, arava bilan olib borib taylab kelaverasiz. Bu razmerlar xohlagan razmeringizda o'ynaydi. Kimga qanday razmer kerak bo'lsa. Bunga loyiha tushgandan keyin loyiha shuni qilib buni shunday qo'yasizlar. Qaytib g'ishtni bo'ladi degan aka-ukalarimiz uchun mana sim bor. Simni ko'ringizlar, mana sim. Ya'niki har xil razmerda loyiha chiqarsa bo'lar ekan, trosi bor ekan buni. Mana uni bosib razmerlarni o'zgartirasiz mana bu yoqqa. Ha, bir nechta chiqadi? Ba'zi ikkita chiqadi. Bu 30lik, bunga 40likka qo'ysa bo'ladi, 38 ga qo'ysa bo'ladi, 25 ga qo'ysa bo'ladi. Agar 25 ga qo'yadigan bo'lsa 3 ta chiqadi. 30 ga qo'yadigan bo'lsa, bunga ham 3 ta chiqadi. 40 ga qo'yadigan bo'lsa 2 donadan chiqadi. Buning O'zbekistonda siz olib kelgan videoroliklar bormi? Shu yerdan loyiha haqiqatan chiqarib olib kelgan videolaringiz. Bor, o'zim videoga olganman, rasmlari ham bor, videolari ham bor. Kimki videomizni kuzatib borayotgan bo'lsa, mana shu stanok bilan loyiha chiqargan videosi bor ekan. Albatta videoni ham qo'yib o'tib ketamiz. Marhamat, tomosha qilingizlar. Mana bu stanok, sizlar ko'rgan stanok, buni O'zbekistonda ko'rsatgan, qaytib chiqarishligini o'rgatgan endi. Buni o'zingiz ko'rib turibsizlar. Mana marhamat, tomosha qilingizlar. Mana ko'ryapsizlar o'zlaringiz. Mana holatda chiqadi ekan. Juda yaxshi. Sal nomiqsa bo'ldi ekan, loy ko'ryapsizlarmi? Uncha ko'p nomiq zot shart emas ekan. O'zi prislaydi ekan. Aravasini ko'ryapsiz, aravasini shunday oldiga olib turasizlar ekan. Mana operator ham lekin kim syomka qilgan bo'lsa ham zo'rlab syomka qilgan ekan, telefonni yomoq qilib syomka qilgan ekan. Mana bu yoqdan to'proq taylayapti, ko'ryapsizlar, sal nomiqqan loyda. Buni bu yoqqa chiqaryapti. Mana ko'ryapsizlar, u yoqqa borib qo'yapti. Juda yaxshi. Mana o'zlaringiz shu videomizni ko'rgan bo'lsalaringiz, mana shunday holatda bu stanok ishlaydi aziz obunachilarimiz. Kimki agar biznes qilmoqchi bo'lsa, masalan puli bo'lsa, sizlar o'zlaringiz Rossiyada bo'lsalaringiz, mana shu stanokda olib bersalaringiz, uylaringizda bir ikkita ishchi qo'ysalaringiz, albatta bu o'zlaringiz uchun foyda, ya'ni mo'ydaraqana biznes, bunday aytganda. Assalomu alaykum. Qizilobod TV kanaliga, podpischiklariga, kanalga laykni bosinglar, podpiska qilinglar akalar. Ikkita mashina Xudo xolasa xizmatda. Mana hozir Tverdan yangi mashinani olib, Xudo xolasa Moskvaga qarab ketyapmiz. Moskva, Moskovskiy oblastdan chiqamiz. Chegara qatnaymiz. Любой vaqt telefon qilingizlar, inshaalloh Svyazda biz olib borib kelamiz. Bez dokument просрочный bir 2000-3000 rasxodi bor, inshaalloh o'tib keladi. Qolib ketmaydi. Ha, keyin berga nechta odam ishlashi mumkin bu stanok uchun? Bu yerga agar odam bo'lsa 3 ta, agar 4 ta bo'lsa undan ham yaxshi bo'ladi. Mana yerga bir kishi turadi. Buni kesib jo'natishga mana uni ham bosadi bir kishi aravada turadi, bir kishi loyda bunga taylaydi, 3 kishi. Yana bitta odam zapas bo'lsa, qaysi charchasi almashib ishlaydi. Ikkita arava bor ekan a'zo ko'klarimiz, bir kishi belga turar ekan, bir kishi aravaga turar ekan, bir kishi belga turar ekan. Bu narsani yaxshi tushuntiryapti deb o'ylayman. Kimga ustunayapman? Xo'p, bu motor necha ot kuchiga ega? Qanday qilib zavod qilsa bo'ladi? Traktor bilan zavod qiladimi yoki o'zi bilan zavod bo'ladimi? Bu 12 litr ketadi, salarka. Bunisi radiator. Bunga suv solasiz motor qizib ketmasligi uchun. Bu stator. Statorga bitta akkumulyator qo'ysangiz, akkumulyator bilan zavodi bo'ladi. Xohlasangiz bunga rushnoy, o'zini bragichi bor. Mana u bilan zavod qilsangiz ham bo'ladi. Buni tig'ib boraysiz. Keyin mana uni kulchat qilib yorasiz, zavodi bo'ladi. Tushunarli. Buni o'zi xalqimiz yaxshi tushunadi deb o'ylayman bu narsani. Tushunmagan aka-ukalarimiz bo'lsa, xo'p, bu yerda yana bir nimasi bormi? Bir yo'q. To'lka salarkani ochasiz, mana uni biraganda mana uni qo'shib yorasiz, zavodi bo'ladi. Boshqa biron siri yo'q. Sarilka
qancha sarf ketadi bakka? 12 litr solarka ketadi. 12 litr sarf bor. Necha soatda necha litr yeydi ekan? 12 litr solarka bilan 12 soat ishlaydi garantiya. Bunisi suv. Bunisi suv, 12 litr suv motorni qizib ketmasligiga yordam qiladi. Tushunarli. Bunga traktor bilan zavod qilmaydi. O'zi Yo'q. zavod ishlayveradi. Rushnoy bilan zavod qiladi, xohlasa akkumulyator bilan. Lekin bitta narsasi aziz ko'klarimiz, albatta kimki mana shu narsani ishlatmoqchi bo'lsa, albatta sizga bitta traktor kerak bo'ladi. Nima uchun deganda, buni qayergadir olib borish kerak bo'ladi sizlar, to'g'rimi? Shunday. Mashina olib borib bo'ladimi, bo'lmaydi? Moshin bilan olib borsa ham bo'ladi, bitta persipnoy qo'yish kerak, moshinga qo'yadigan. Tushunarli. Xo'p, bu nima narsa do'stlar, bochka? Bu bochkani suvga to'ldirib qo'yasiz. Abitgacha 1 bochka, abitdan keyin 1 bochka, kuniga 2 bochka suv ketadi. Buni yerdan legrovkasi bor. Shu legrovkani qilasiz, g'ishlar silliq chiqadi. Ko'p bo'lsa kamaytirasiz, kam bo'lsa ko'paytirasiz. Mana o'zining ko'paytirgichlari bor. Suv bu yoqdan tamom bo'ldimi, suv solib qo'yaverasiz. Bu oz jiydi, silliq chiqish uchun bu. O'zlaringiz ko'rib kelayotganlaringiz ham mana bu yerdan to'proq taylaydi ekan. Nima ekan? Oyda tayyorlab taylaysizlar ekan bunga. Bu yerdan aralashtirib, mana bu yerdan loyga chiqib keladi ekan, jigalarimiz. Bu yerdan loyga chiqib kelar ekan. Prislarni mana ekan. Keyin buni bilan shunday kesasizlar. Bu bilan kesib, bu yoqqa surasizlar ekan. Surganlaringizdan keyin mana bu yoqda turadi, bunday olib turish kerak bo'l. Loyg'ish menga kelgandan keyin mana bu yerda trasi bor, 3 ta tras. 3 ta tras o'zi kesadi aytgan razmerlaringizda. Buni shunday aytarasizlar, tilichkasigacha, tilichkani olib, tilichkada balon bor, bilan og'irligi yengil yana eki. Shuncha narsa ekan hozir ko'klarimiz, kimki olmoqchi bo'lsa, albatta narxini video davomida aytamiz jigarlarimiz. Bu narsani. Keyin do'stim, bu narsa nima narsa bu? Bu suv chiqaradigan bu nasos bu. Motorni yechasiz. Motorni yechasiz. 4 ta bolt gaykasi bor. Mana bu maqsad buni bitib qo'ygani, legrovka qilasiz. Remint bo'sh bo'lsa bu yoqqa tortasiz, qattiqroq bo'lsa bu yoqqa surasiz. Mana bu 4 ta bolt gaykaga turadi. 4 ta bolt gaykaga bu yerda motorni qo'yasiz, ikkoviga remint qo'yasiz. Remint qo'ygandan keyin zavodi qilasiz, mana shlangni qo'yasiz. Agar podyon bo'lsa 1 soatga 250 tonna, agar tekislik bo'lsa 270 tonna soatiga. 1 kilometrgacha olib boradi shlang bilan. Buni bu motorda ko'rib turgan bo'lsangiz, shunday ochib olasizmi, 4 ta bolt bor. Shunday olib borib buni qo'ndirasizlar. Bemolar aytib o'tganda qancha metrgadir suv chiqaradi deyapti. Shunday olib borib qo'ndirasiz, mana 2 ta riminda. Hech riminga nima qilasiz? Ulaysizlar, tamom. Suv o'zi chiqaraveradi avtomatik. Ya'ni tuk chiqarayotgan yo'llari ham bor deyapsizlar. Shuni ham bir tushuntirib o'tsangiz. Tuk chiqaradigan varianti mana yerga bitta generatorda qo'yasiz. Generatorda shkefi bor. Shkef mana yerga ulanadi. Ham zavodda ishlatiladi, ham sizga tok ham chiqarib beradi 3 fazgacha. Juda yaxshi ekan. 3 faz tok ham chiqarib berar ekan bu narsa. Kimki olmoqchi bo'lsa, marhamat ekranda ko'rib turgan telefon nomerlari WhatsApp bormi, yo'qmi? Nechta telefon nomer qo'yamiz? 2 ta telefon nomer qo'yamiz. Bitta Megafon, bitta Indigo. Qaysida WhatsApp bor shu nomerlarning? Indigoda bor. Indigoda WhatsApp bor, bo'lsa bo'ladi siz bilan. Tushunarli. Jigarlarimiz, ana endi biz narxga kelayotgan bo'lsak, bu sizga qanchaga tushgan? Menga uyga kelguncha 45 ming somonga tushgan. 45 ming somonga. Nega dollarga? Dollarga 4500 4,5 ming dollarga to'g'ri kelgan. Somonga 45 ming somonga. Bilasizlar, hozir ko'klarimiz O'zbekistonda bu akalarimiz dollarga olib kelgan. Yana bu yerga kelib tushguncha u yoqqa jigarlarimiz endi o'zlarining xarajatini olib tashlab nima qilyapti? Aytgan o'zlarining xarajatlarini o'z o'tgan bo'lmaslar. Yo'q. Turkiston 45 ming somon. Ha, yana o'tamiz uncha-muncha. Shuni biz Rossiyaga ketadigan bo'lyapman. Shunga qora uyda bo'lib bitib turmasin, 4 metr bo'lib kimda oladigan texnikaga tushunadigan bo'lsa, ishlatadigan bo'lsa, mana shuni sotamiz. Yaqinda ketishimiz kerak. Shuni sotib ketamiz. Ayvini ham ayting. Molda aytsang, ayvini aytib sot degan shtobi yetdan men podpishchilarda oldin nima bo'lib qolmay, shtobi aytib o'tib keting, shu narsaga aytgan o'zingiz garantiyasiga javob bering. Endi men ham ko'rib turib, bu texnika, to'g'ri. Aybi nima buni? Buni aybi. Mana g'ish mana yerdan chiqqanda mana
ugli sal jorilayapti. Buniga chiqarib qo'ygan g'ishimizni ham ko'rsatamiz. Shu mana shu yerda sal ligrovkasiga biz uncha tushunmayapmiz. O'zbekistondan ekan ishlatib berdi, ko'rsatib berdi. O'zim shaxda edim. Buni endi bu aybi ugli sal jorilayapti akalar. Kimki videomizni kuzatib turgan bo'lsa, buni to'g'rilasa bo'ladi. Chunki bu insonlar O'zbekistonda loyiha chiqarib berganda jorilmagan ekan. Endi bu o'zlariz texnik odam bo'lsa, buni darhat o'zi dekarakida to'g'rilab olish kerak. Mana uni deydi, ichini deydi salgina to'g'rilash kerak. Buni texnik odamlar uni yaxshi tushunadi. Uni tushunarli. Bizni qishloqqa ham bitta kelgan a'zo ko'kkan o'g'il singillar, kimki mana shu videomizni kuzatib, bizni qishloqqa ham bitta kelgan, hali shu inson mana shu narsani sozlayapti. Mana shu yerdan uni ham ayib bo'lyapti-ku, uni o'zi передвилка qilyapti-ku. O'zim ko'rdim ko'zim bilan передвилка qilyapti mana shu narsani. Uni harakat qilgan bir haqiqatan chindan harakat qilgan inson buni to'g'rilasa bo'ladi. Men srochna meni Rossiya chaqiryapti, bo'lmasam o'zim передвилка qilib, o'zim ishlatmoqchi edim. Shunday variantlar bo'lib qoldi, ketadigan bo'lib qoldim. Shuning uchun sotuvga qo'ydim. Tushunarli aka-ukalar, mana sizlarga variant juda katta. Bu narsa bilan suv chiqarsalaringiz ham bo'ladi, tuk chiqarsalaringiz ham bo'ladi ekan, 3 faz. Juda yaxshi narsa ekan. Kimki olmoqchi bo'lsa akalar-ukalar, marhamat ekranda ko'rib turgan telefon nomerlarga telefon qilasan, narxini 45 ming somon deyapti. Yana muomalasi bor, to'g'rimi Branson? Muomalasi bor. Yana muomalasi bor ekan akalar-ukalar. Albatta 1000 so'm, 1,5 ming somongacha muomalasi bor. Ya'ni o'zlari yana kelishib olasiz u yerda. Mana bugun men jigalarimiz Qizlobod va qayerda deysalaringiz, albatta men buni bugun No'xay Qabidon, Dexay Mehrorxon mahallasida albatta bu stanok chiqargan loyig'ishni ham ko'rsatamiz. Imilla mana shu stanok chiqargan loyig'ishdi. Bu o'zimizning g'ish qoliplar bor-ku, prosta toxtadan tayyorlaganmiz. Unga qaraganda bu juda baquvvat qo'yiladi loyig'ish. Bunda juda pres bor, ya'niki buni yerga ursalaringiz ham juda sinishi qiyin ekan. Chunki deganda o'zimning qishlog'imni amakim olib kelgan, amakim O'zbekiston joqinda olib keldi, bir oycha bo'lib qoldi. Shu osmondan akib so'qdi, sinmadi. Chunki bu o'zlaringiz ham kelasa, ko'rasiz. Men masalan mumkin yolg'on gapiryapti Qizlobod deb deyishlaringiz mumkin. Bu narsaniki O'zbekistonda hozir juda ko'p narsa chiqaryapti bu narsalar bilan. O'zingiz ko'ringizlar, video YouTube'da ham bor buni nima videolari. Albatta bu juda pres bo'lgan bu g'ishlar. Prosta g'ish emas. Bu g'ishimiz mana shu ugli sal jorilayapti. Buni aybi shuncha. Mana hozir ko'klarimiz mana ugli sal jorilayapti. To'g'rilasa bo'ladi, передвилка qilsa bo'ladi. Oldinroqdan ko'rsating. Mana ikki ugli sal jorilayapti, aybi shu ekan. Buni 100% передвилка qilib sozlasa bo'ladi hozir ko'klarimiz. Mana shular ham shundan chiqdi. Unda nima deymiz? Hay, mana imkoniyat boricha bugun mana yangiligimiz sizlarga shu edi. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Keyingi videoklarimizda sog' salomat ko'rishguncha.